Abduqodir Husanov murabbiysining oldiga kelyapti mana. Senga hadya futbolning dadasidan. За все, что ты делаешь в футболе. Иншаллах, чтобы было таких ребят в Узбекистане побольше и процветали страну. Давай, поздравляю. Tabriklaymiz. Qarshi chapdan O'zingiz ochib beringmi? Siz o'zingiz ochib bering keyin. Mana bismillah. Qani, ko'rsatamiz mashinani. Ya subhanalloh. Wow. Bu qanaqa paketi bu Ibrohim? bu eng full night paketi. Wow. Gelenwagen night paketini hadya qildilar. Qali aka, это гордость, да, такой. Радость. Заслужил. Abduqodir his tuyg'ularingni gapirib bor nimadir deb. Rahmat deyman sizlarga. Mayli. Qiynamaymiz vaqtda. Ko'zlarini qaranglar, krupnik bilan. Gapirsen-chi. Полный tonirovka, bronировка, Molik, antiradar hammasi. narsasini biz qilib beramiz. Kelishdingmi? Ko'rmanasiga aka. Ko'rmanasiga avtotuning bilan Ibrohim bilan kelishdingmi? Xudo xolasa. Bo'ldi. Ana 5, ana 5. Bo'ptimi? Ana adalari bilib qo'yinglar. Abduqodir qilgan inson mana bo'ladi. O'zbek futbolining legendasi Hikmat aka. Poyiz aslida bu bo'lgan boshida. Gap yana Abduqodir sekin chiqib ketyapti. Voydot. Oo! Abduqodir aka yomon. Har bir ota-onaga nasib qilsin. Shunaqa futbolchilar ko'payaversin. Xudo xolasa men ham o'g'lim futbolchi inshaalloh. U ham shunaqalar nasib qilsin. Gap yo'q aka, siznikini ham mana shunaqa kutaveramiz, xudo xolasa.